Onajonim, jannatim. Nima ayb ish qilib qo'yding? Nima? Nima ishingiz bor onajonim, buyuring qilaman. To'g'risini ayt, nima palakatni boshlading? O'rtoqlaringiz bizani sumalak qilsak bo'ladi dedim. Bekorlarni 5 tasini yebsan. Boringlar boshqa joyda qilinglar. Bizani uyda sumalak bo'lmaydi. Zebo, lekin bu qozoninglar kichkina. Ana, endi sumalakni boshqa joyda qilasizlar? Qo'shninikini olib chiqamiz, kattasi bor. Mana shu o'chog'i bilan. Davay olib chiq unda. Zo'r. To'xta. Xush kelibsizlar. Zebo, biz kiyim bo'ldik. Stilada kiyimlar, oyim kiyimlarga o'xshar ekan. O'zi meniki Zebo. Meni kiyim Lolalarnikiga o'xshar ekan. Mayli kiyurdim. To'yga deb olganman, hali bir marta ham o'zim ham kiymadim. Sumalakdan tosh topdim, bir parcha quyosh topdim. Ko'ksimda yondi. Qozon o'choq tayyor. Sirdosh topdim, mo'jizali mo'jaz tosh yo'llarimda bo'l yo'ldosh. Bir umr mushtoq bo'ldim, tugadi tog'dek bardosh. Mana o't olib kelamiz. Yigitlar, bu o'tininglar kam. Yana olib kelamiz-da. Zebo, ading ko'rinmayaptilarmi? Rostdan ham. Bir dona ham kiyimim qolmabdi. Endi nima kiyib chiqaman ko'chaga? Shu Zeboli juda zo'rda, qara, o'zligi kiyim berishda, sal katta ham mayli. Zebo, o'tin qolmayapti. Hozir hal qilib kelaman. Qo'shni, o'tininglar bu. A bo'ldi, shart emas, o'tiraveringlar. Mana mashina yoqib turib qolgan uchtasini hozir olib kelaman. Ey, men Tohir dodani hassalari top belli qirsilataman deguncha qaysidir iflos o'g'irlab ketibdi, mabodo ko'rmadinglarmi? Men bu hassani. Ko'rmading? Mabodo ko'rib qolsanglar, telefon qo'rasizlar. Bo'ldi, xo'p bo'ladi, ha? Tosh. Yuvmidi o'zi? Yuvish kerak. Hamma sumalakda ikkita yoqimsiz xotin keladi-yu. Ha. O'shalar keldi. Voy, charchab qolmay deb uyimdan stul ham ko'tarib chiqdim. Charchagan bo'lsangiz, o'zingiz bilan olib kelgan stulda o'tirib tura qoling. Mana Sharboy akaning eshigini o'g'irlab ketishibdi. Mana buni qarang ekan. Yo'q, yo'q, ko'rmadik. Mabodo ko'rsanglar, telefon qo'rasizlar, xo'p? A bo'ldi, bo'ldi, ha. Qanaqadir zerikarli bo'lyapti. Balkim kolonka olib kelib o'ynaymiz. Yo'q. Tak ras meni uyimda kolonka bor-u. Sochini shamollar maydalar. Voy, tinchlikmikin? Tashqarida nima baqir-chaqir? Yuringlar, chiqib ko'ramiz. Bolalarimiz bilan tarbiyali, aqlli-de. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Pinhona shoshgan qancha, uyingdan chiqmaysan, o'zgarding ancha. Odamday gaplashaylik, qiynama buncha. Nazira, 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 yuragimni ezma Nazira. Ichmaymizmi? Jinnimiz. Birovni uyda ichmaymiz-ku. Tugabsan-ku o'zi. Meni qolishimga uyimdagilar ruxsat bermadi. Mani-ya. Voy, xibibim, men qolaman sen bilan. Sen qolishingga oyim ruxsat bermaylar, sen ketur. Onajonim, keling, qo'llaringizdan bir o'ping. Yana nima iltimosing bor? O'rtoqlarim qolishsa, oyisidan so'rab bering. Mayli, uxlama, hozir hamma uxlaganda qora kestiramiz. Boshida kamalak, toshqozonda sumalak, Navro'zi olam kelar, boshida nur chambarak. Niyati yaxshi bo'lsin, qadami Sumalak pishdi, chiqlaring. Navro'z yozgan dasturxon rizq bilan to'liq bo'lsin. Kun boshida kamalak. Ha, chaqirdingmi? Uyimizda idish olib kelaman deb, mana shuni berib turinglar. Ha, og'ir bo'pti. Bobom to'qorat qilardi. Mayli. Uyimda idish yo'q edi, men buni oldim. Au. Idishinglarni yuvib qo'ydim. Молодец, rahmat. O'zimniki uyda qolib ketibdi-da, shunga solib olib ketaman. Bo'ladsan. Следующий. San bola menga yoqmading. Toshli joyi sanga. Olib kel. Bo'pti. Yaxshi yetib olinglar, maktabda ko'rishguncha. Mana onajonim, bir kunlik sumalak o'tdi ketdi, hamma xursand. Nima o'zgardi? Qarang, hech narsa o'zgargani yo'q. Hamma yotdi. Top-toza. Hech narsa bo'lmadi. Uyimda o'tin qolmadi, idish qolmadi. Ahvolini qara uyga. Zato bizga ko'proq sumalak qoldi. Navro'z muborak onajonim. San qiz bu yoqqa kelgin. Onajonim, hokipoyingizni olay, kechiring. Bechora farzandingiz bir oy qiling, iltimos kechiring. Nima desangiz qilaman. O'rtoqlaring ham, sumalaging ham boshingda qolsin.